Xo'sh, chiroyli borsa ham uradi. Ha, chagara qoladi. Xo'sh, qishloq tezroq bo'lishi kerak. Xo'sh, yana qishloq ham qo'yib qoldi. Voy, стоп. Voy, nima bo'ldi qishloqga? Do'stlar, qishloqga nima bo'ldi? Unga boraylik, tezda, tezroq yugur, yugur. Yugur, yugur. Uyimga boray. Tepada qoldi. Tepa qara. Oho, nima bu? Ukam, sen ko'rdingmi buni? Hı. Oho, oho. Quyosh, Hamma yetar. quyosh jizib yuborgan san. Quyosh yer olgan. Deydi. Pastga qara. Pastga qara. Voy, Pastga qara. Olmazmi? Hozir man qayerda turibman? Hozir man qaysi uyda turibman? Mardasan. I man hozir qayerdaman? Xizmatdaman. Matda nimadir ko'ryapsanmi mani? Hı? Shu yerda. Uyda o'tiraveraman. Hamma shu yerda bo'ladi. Mana ko'ryapsanmi, nima bu? Nima? Qani? Dadam nima deb yozdimda? Qani? Yuri, men kiraylik, yuri. Dada bersin. Ketding. Hı? Hı? I, mana nima? Sandiq. Nima bu, do'stlar? Lekin dedim. Mana. Unda nomi. Adam bermayapti. Voy, to'xta. Bersin. Bo'ldi, vaqtim tugadi, bola. Voy. Ana, man boy o'tib ketdim. Man boy o'taman. Qoladi. Hozir nerda hamma? Nima qilaman hamma pulni? Uyga ko'taman. Qishloqqa to'laman o'g'lim. To'xta, стоп, стоп. Narsa topib oldimi? To'g'rimi? Ukam, to'g'rimi? Narsa sen bekitganmiding shuni? Yo'q. Aldimi? Bitgani yo'q. Ber. Vaqtim tugadi. Dada bermayapti. Dado bermayapti. To'g'rimi, dado? Dado bermayapti. Qo'y, Mer. Hey, Mer. Chetma, chetma, chetma. Chetma, chetma. Ey, Mer, to'xta, to'xta. To'xta, to'xta. Kelishaylik. Qara. Sen mani sotasan yoki urasan. Nima deb berishim kerak ekan? Sog'liqni to'la, undan ko'ra sog'liqni to'la. Tezroq berishni ketdim man. Narsalarni solib qo'ydi. Qo'yma, pullarim ko'p. Boyvachchaman. Men yangi uy quraman o'zimga. Hozir o'zimga yangi uy quryapman. Qayerdan qursam bo'larkan? Uy qursam bo'larkan. Muhammad deyapti. Hop. Hozir uyim qurib. Uy. Nihoyat.